assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh eslatma oydin kechalarning kunduzlardagi ro'zalardan bebahra qolmang shavvol oyining uch kun nafl ro'za tutish tavsiya etilgan oq kunlar beshinchi iyun juma kunidan boshlanadi ya'ni payshanba kechasi saharlikka turib juma shanba va yakshanba kunlari ro'za tutamiz bu uch kunlik ro'za nafil ro'za hisoblanadi shavvol oyining uch kunlik ro'zasi juma kunidan boshlanayotgani uchun insonlarda juma kuni ham nafil ro'za tutsa bo'ladimi degan savol tug'iladi shariatimizda har oyda 3 kun tutiladigan nafil ro'zalar ketma ketligi juma kuniga to'g'ri kelib qolsa shu kabi juma kunidan bir kun oldin ya'ni payshanba kuni yoki undan bir kun keyin ya'ni shanba kuni ham ro'za tutilsa bunga misol muharram oyidagi Ashura ro'zasi yoki bo'lmasa shavvol oyidagi 6 kun nafil ro'zalar ham juma kuniga to'g'ri kelib qolsa unda ham juma kuni ro'za tutish joiz bo'ladi bunga sunnatdan dalillar keltiramiz abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshqa kunlar qolib aynan juma kuni ro'za tutmanglar faqat birortangiz tutib kelayotgan ro'zasi juma kuniga to'g'ri kelib qolsagina ro'za tuting dedilar muslim rivoyati yana boshqa bir hadisda shunday deyiladi juvayriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha u kishi juma kuni ro'za tutgan ekanlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning oldiga kirganlarida undan so'radilar kecha ro'za tutganmiding juvayia yo'q deb javob beradi u zot ertaga ro'za tutasanmi dedilar u yo'q dedi u zot unda ro'zangni och dedilar buxoriy rivoyati demak ushbu hadislarga binoan faqatgina juma kuniga xoslab hech qanday sababsiz bir kun nafl ro'za tutib bo'lmaydi ammo jumaga boshqa kunlarni qo'shib tutishda hech qanday karohiyat yo'q Alloh ala ko'pchilik shavvol oyi qaysi sanagacha davom etadi deb savol yo'llashgan shavvol oyi insha alloh 22 iyunga qadar davom etadi agar yangi oy 21 iyunda ko'rinmasa demak shu kuni ham shavvolning ro'zasini tutish mumkin bo'ladi bu xabarni eshitganlar yaqinlariga ham eslatib qo'yishsa ikki karra ko'proq savobga ega bo'ladilar inshaalloh